Har birimiz u yoki bu yumush bilan ko'chaga chiqar ekanmiz, tabiiyki yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Albatta, yo'llarda avtomobillarning tartibli harakatlanishi ko'p jihatdan tashqi omillarga ham bevosita bog'liq. Bu yerda gap Toshkent shahridagi ichki va tashqi halqa yo'llari yoqalarida noqonuniy savdo faoliyatini olib borib, harakatlanishga xavf tug'dirayotgan ayrim insonlar haqida bormoqda. Yo'llarda xavfsiz harakatlanish ko'p jihatdan atrofdagi holatga bevosita bog'liq. Bu yerda gap yo'l yoqalarida turli savdo nuqtalarini tashkil qilish, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, yo'lning qatnov qismiga reklama pannolarini joylashtirish, turli buyum va mahsulotlarni namoyish qilib, transport vositasi harakatiga xalaqit berish haqida bormoqda. Qolaversa, bunday betartib holat shaharning qiyofasiga, sanitariya qoidalariga ham to'g'ri kelmaydi. Sir emas, bunday manzaralar nafaqat shaharning ichki yo'llarida, balki tashqi halqa yo'lida ham ko'zga tashlanadi. Ana shunday holatni tahlil qilar ekanmiz, yo'l yoqasida salqin ichimlik savdosi bilan bironta muvofiqlik sertifikatsiz savdo qilinayotganiga guvoh bo'ldik. Masalaga oydinlik kiritishni esa sotuvchi xohlamadi. Xalqi yo'l yoqasi haqiqatan ham savdo bozoriga aylanib qolgandik. Katta yuk mashinalarida qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanayotgan bu insonlar tabiiyki avtomobillar harakatiga to'sqinlik qilyapti. Faqat transport vositalariga emas, pishiqotlarga ham xalaqit beraman. Misol uchun yo'l chizig'i bormi? Yo'l chetini ko'rsatib, chizig'ida odam pishiqot turadigan bo'lsa, qanaqa turadi? Qatta endi. Bugun mana tarvoz olaman, to'xtasa yo'l bo'ylab tasvirga olishlarini davom ettirdik. Yana o'sha gap. Qurilish mollari do'koni o'z mahsulotini yo'lga olib chiqib qo'ygan. Daraxt va ko'chatlar savdosi ham yo'lning yuzida. Hattoki ba'zi birovlar serqatnov yo'l bo'yida kichikkina tamaddixonalarni ham tashkil qilib olishgan. Hech qanday himoya to'siqlarsiz bunday sharoitda to'xtash, ovqatlanish yoki biron bir mahsulot xarid qilish fikrimizcha juda ham xavfli. Ming ta'assufki, buni hamma ham birdek anglab yetmaydi. Ko'p hollarda avtomobil to'xtab turish uchun xavfli bo'lgan yo'llarga ham ayrim haydovchilar bepisandlik bilan qaraydilar. Aslida turli noxush holatlarning kelib chiqishi shunday beparvolikka bog'liq. Nima bo'lganda ham muammo bor va haqiqat. Uni hal etishga esa avvalo o'zimiz mas'ulmiz. Toshkent xalqa yo'lining Agrar universiteti yonidagi chorrahadamiz. Yo'l juda gavjum. Avtotransport vositalari turna qator. Boz ustiga yo'lning shundoqqina chetini uchar tadbirkorlar gul va daraxt ko'chatlari bozoriga aylantirishgan. Sotuvchidan izoh so'rasak, qandaydir hujjatlarning nusxasini ko'rsatishga urinadi. Emishki, bu yerning ko'kalamzorlashtirish uchun Qibray tumani hokimining qarori chiqqan. Qanchadan beri savdo qilasiz? 1 yil bo'ldi. Aliyev Dilshod, bu o'zingizmi? Aka. Korxonalaringiz qayerda joylashgan? Korxona hozircha endi bo'ladi. Manerlar bilsangiz, dabdalasi chiqib, mo'tirxona bo'lib yotardi. Ha. Xaridlarda mana tosh to'kib, to'g'irlab, undan odamlar bog' qilyapmiz. Xudo xohlasa, hozir просто issiqligiga mana bu yerga olmaganmiz. Bu yerda soyaga chiqqan. Sotuvga qo'yilgan gullardan tashqari qoplangan tuproq, maydalangan tosh hamda turli qurilish materiallari shundoqqina avtobus bekati yoniga chiqarib qo'yilgan. Bu esa o'z navbatida jamoat transportining to'xtashi, yo'lovchilarning avtobusga chiqish, tushishida noqulaylik tug'dirmoqda. Toshkent xalqa yo'li bo'ylab Toshkent tibbiyot akademiyasi tomonga yuramiz. Kuzatishlarimiz natijasida shu jarayon aniq bo'ldiki, pishiqchilik mavsumi boshlanganligi bois bo'lsa kerak, yo'lning ikki tomoni qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan to'lgan. Qo'lbola rastalarda sotilayotgan tarvuz, qovun va boshqa meva-chevalarda na sifatini kafolatlovchi sertifikat bor, na tadbirkorlikka guvoh beruvchi hujjat. Xullas, har kim o'z bilgancha savdo qilmoqda. Go'yoki shahar bedarvoza. Ichki ishlar organlari xodimlari birin-ketin vaziyatni tartibga solmoqda, ammo vaziyat o'ta jiddiy. Eng achinarlisi, ushbu mahsulotlardan xarid qilayotgan yo'lovchilarning hech biri sifatiga e'tibor qilayotgani yo'q. Qurilish materiallari, eshik va romlar, ko'rpa to'shaklar, turli xil pishiriqlar, xullas, yo'l atrofida nima qidirsangiz topasiz. Savdosi unchalik o'xshamayotganlar lash-lushlarini hattoki yo'lning yarmigacha chiqarib olgan. Bu esa o'z navbatida avtotransportlar harakatiga qattiq xalaqit berib, uzundan uzoq tirbandliklarni keltirib chiqarmoqda. Sizning yo'nalishingiz qayerdan qayergacha? Qo'yloqdan Hasanboyga. Nechta bozordan o'tasiz shu yo'nalishingiz ichida? 3ta. Bozor oldida bo'ladi-da hammasi. Mana Qo'yloq bozorida asosiy unga hech kim bormasa ham kerak, u aytgan bilan foydasi yo'qmi deyman bu qilayotgan ishlaringiz. Toshkent katta xalqa yo'lining ustidan Toshkent tumaniga o'tuvchi ko'prik tagi ham noqonuniy bozorga aylangan. O'rganishlarimiz natijasida yana shu jihat ham aniq bo'ldiki, bu yerda savdo qilayotgan uchar tadbirkorlarning birortasi davlatga soliq to'layotgani yo'q. Boz ustiga turli ko'rinishdagi xavfli vaziyatlarni keltirib chiqarayotgan bu jarayonlar poytaxtimiz infratuzilmasi va turistik jozibadorligiga putur yetkazib, toshkentliklar va Toshkent mehmonlari ko'nglini xira qilmoqda.
Siz ortda qolgan daqiqalar davomida Fakt 24 dasturini tomosha qildingiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.